Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tergov tadbirlari natijasida Chilonzor tumanida bir nechta avtomashinalarning oynasini sindirib, o'g'irlik sodir etgan fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritildi. U hali voyaga yetmagan 2005-yilda tug'ilgan shaxs bo'lib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda yonida avtomashinadan o'g'irlangan soat va pichoq topilgan. Uydagilar bilan ozgina muammo bo'lib qolgani sababli ko'chaga chiqdim. Ko'chaga chiqib, sinfdosh og'aynim bilan gaplashdim. Keyin bilan birga ko'rishib, piv ichdim. Uni uydagilari chaqirdi, uyga kirib ketdi. Men ozgina kayfimni tarqatish maqsadida ozgina ko'chalarni aylanib, Oqtepalash oldida yurdim. O'sha tarafda bitta qora jentrani ko'rib qoldim. Kayfda bo'lgani sababli o'sha jentrani ichidan pul qidirmoqchi bo'lib, oynasini tosh bilan sindirdim. Tosh bilan sindirib, ichini ochib o'tirdim. Ichini ochib o'tirib, bardacha uni qaradim, bitta dona soat chiqdi. Sarv soat. Sanlarga yana aylanib bordim. Kobaltni ko'rdim. Uni ham xuddi shu ishim bilan ochdim, ichini qidirdim, undan hech balo chiqmadi. Keyin ozgina aylanib yurib, Sparkga ochdim shunaqa. Sparkga ochdim, Spark ichidan ham hech balo chiqmadi. Yana aylanib yurib, domlan orasidagi yana bitta kobaltni ochganimda undan pichoq chiqdi. Pichoq, chiroyli pichoq bo'lgani uchun pichoqni oldim, keyin 50 ming so'm pul oldim. Ko'za har kuni emas, kunida sanada deganlaridek, o'sha kuni yuz bergan kichik oilaviy nizo bolaning jahl ustida ko'chaga chiqib ketishiga va spirtli ichimlik iste'mol qilishiga sabab bo'ladi. Men ishda edim, onasi telefon qildi. Onasi endi buni urishishi, sen o'qiysan, aylisi o'qiysan, o'qiydigan bo'lib, pastga endi dars qilish kerak, ko'chada yurish kerak. Bu telefon o'ynaydi, u qiladi, bu qiladi, ko'chada lekin chiqmaydi. O'shanga bu darsingni qil, darsingni qil, ozgina dars bilan nima bo'ladi, urishaveradi. O'sha kuni buni yomonladi. O'g'lingiz dars qilib yotdi, siz qaramaysizmi, nima ishdami? Qaramaysizmi, u qilyapti, bu qilyapti, xullas endi uyda anaqa narsa. O'shanda bu yoqda o'tirgan ekan. Uxlashayotgan payt chiqib ketgan edim, oynadan qochib chiqib ketdim, o'shaning uchun bilishmadi. Vijdon azobida qiynalyapman. Jahl ustida qilingan muhtojlikdan ataylab emas, uyushtirilmagan qilgan xatti-harakatim jinoyatligini biluvdim. Keyin shu kapitda bo'lganim sabab o'zim bilmay qilib qo'ydim shu ishimni. Yaxshimdan afsusdaman, moshinani egalaridan kechirim so'rayman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Chilonzor tumani bo'yicha ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat sodir etildi va unga jazo muqarrar. Qonuniy bahona esa sud beradi. Ammo bir jihatga e'tibor berishimiz va unutmasligimiz zarur deb o'ylaymiz. Farzandlar tarbiyasida, ayniqsa o'smir yoshidagi o'g'il-qizlarning masalasida ota-onalarning ikki karra e'tiborli bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Bu bilan turli ko'ngilsizliklarning oldini olgan bo'lasiz. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, farzandlaringizni nazoratsiz qoldirmang.